Salohga. Pulim yo'q. O'zimda bor. O'yin o'ynaymizmi? 200 mingdan. Qanaqa o'yin? Oddiy yosh bolacha o'yin. Kim yo'q desa, o'sha 200 ming beradi. Давай. Tayyormisiz? Конечно. O'zi bu o'yinni oldin o'ynaganmisiz? Yo'q. Yutqizdingiz! Man shoshilib qoldim. To'xta, boshidan o'ynaymiz, boshidan. Bu safar lekin 100 mingda o'ynaymiz. Manda mayda yo'q ekan. Mana shuni maydalab bering. Yo'q, manda ham mayda yo'q. Yana yutqizdingiz. Hazillashyapsanmi san? 100 dollardan o'ynaysanmi, hamma pulingni yutib olaman. Farqi yo'q, o'ynayveraveramiz. Qo'y. Ber savolingni. O'tgan kuni bolalar bilan dachaga chiqdinglar, to'g'rimi? Xo'sh, Dachada qizlar ham bormidi, yo'qmidi? Javob bering. Yo'q. Yo'q edi qizlar. Bolalar bilan edik. Yo'q edi qizlar. Ha, yo'q bo'lsa yo'q-da, e. A bu pulingiz ham qolmabdi, o'yin ham tugadi menimcha. Шустрый bo'lish kerak, dadajonsi, шустрый. Bo'pti. Onangni. Adashib ketdim.